Xotin-qizlar muammolarining yechimini topish va bandligini ta'minlashda nodavlat muassasalarining ham alohida o'rni bor. Xususan, xotin-qizlar tadbirkorlik markazlari ayollarning biznes yuritish ko'nikmalarini oshirishga salmoqli hissa qo'shyapti. Angrendan tayyorlangan lavhamiz ayni mavzuda. Toshkent viloyati xotin-qizlar tadbirkorlik markazi uyda o'tirgan yoki ma'lum muddat bola parvarishda bo'lgan ayollarni kasblarga tayyorlashga, tadbirkorlikni boshlashga ko'maklashmoqda. Tashkil qilingan o'quv kurslariga temir daftarga kiritilgan oilalarda istiqomat qilayotgan fuqarolar, ayollar daftari, yoshlar daftarida ro'yxatda turgan xotin-qizlar jalb qilinyapti. Toshkent viloyati xotin-qizlar tadbirkorlik markazi tomonidan 7,5 mingga yaqin ayollarimiz kasb hunariga o'qitildi. Har xil yo'nalishlarda tikuvchilik, qandolatchilik, sartaroshlik 12 xil kasb hunariga egalari bo'lishdi. O'qishni bitirib, kasb hunar o'rgangan ayollarimiz sertifikatlarini olib, o'zlarining tadbirkorliklarini yo'lga qo'yishdi. Tikuvchilik yo'nalishida, hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha juda ham ko'p ayollarimiz uyda o'tirib o'zlarini band qilishdi. Angren shahrida tashkil qilingan navbatdagi tadbirda O'zbekiston Respublikasi prezidentining Angren shahridagi xalq qabulxonasi, shahar hokimligi vakillari, deputatlar ishtirok etishdi. Unda mamlakatimizda xotin-qizlarga yaratilgan imkoniyat, ularning bandligini ta'minlash, tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida so'z bordi. Tadbir doirasida markazdagi o'quv kurslarini muvaffaqiyatli tugatgan xotin-qizlarga imtiyozli kredit olish imkoniyatini beruvchi sertifikat topshirildi. Juda bekorchi o'tirardim, o'quv markaziga taklif qilishdi. Bir oy davomida o'rgandik, o'z bilimimizni oshirdik. Bugun sertifikat olyapmiz. Xudo xolisa shu sertifikat asosida kredit olib, sartaroshxona ochib, tadbirkorlikni boshlamoqchiman. Ma'lumotlarga qaraganda o'tgan davr mobaynida Toshkent viloyati xotin-qizlar tadbirkorlik markazini bitirgan 7000 nafardan ziyod fuqarolarning tadbirkorlik faoliyatini boshlash natijasida 14 mingdan ziyod yangi ish o'rinlari yaratilgan. Demakki, ko'plab xonadonlarning doimiy daromad manbai shakllangan. Buning natijasida oilalar mustahkamligi ta'minlanmoqda.